Mana Xorazm guruch markazida guruchlarimiz yana ham sifatlilari kelgan, zo'rlari kelgan. Devziralarni olib qo'yganmiz, mana juda ham sifatli hamda arzon narxlarda Qirg'izistonniki pishganda mag'izlari juda ham shirin. Lazerlarimiz, Qo'qon lazerlarimiz, mana marhamat. Bundan tashqari 23 xil Xorazm guruchlari bor. Marhamat, guruchlarimizni ko'rasizlar, narxlari arzon, sifatli. Alangalarimiz juda ham oshbob, yirik, mana 12 900 so'mdan juda ham yirik guruchlar. Mana bunisi 13 300 so'mdan ham juda ham yirik oshbob guruchlarimiz. Marhamat, olaverasizlar. Bundan tashqari yana shakarlarimiz arzon. 11,5 ming so'mdan российский shakarlar, juda ham sifatlari yaxshi. Qopga oladigan bo'lsanglar, 570 ming so'mdan qilib beramiz. Marhamat, kelaverasizlar. Makaronlarimiz 9000 so'mdan, juda ham sifatli, oliy navli Rossiya makaronlari. Marhamat, olaverasizlar. Undan tashqari dukkaklilar, grechkalar, mosh.